Diqqat tezkor xabar. O'zbekistondagi maktablarda 4-noyabrdan boshlanadi. Tezkor xabarlardan birinchilar qatorida xabardor bo'lish uchun videoga like bosib qo'yishni unutmang. Ushbu videorolik barcha ota-onalarga yetib borsin. Diqqat, maktab o'quvchilari uchun 4-noyabrdan kuzgi ta'til boshlanadi. O'quvchilar uchun ta'til kunlari quyidagicha belgilangan. Amaldagi tartibga ko'ra, maktab o'quvchilari uchun 1-chorakning so'nggi kuni 3-noyabrga to'g'ri kelib, 4-noyabr kuni kuzgi ta'tilning ilk kuni sanaladi. Ta'til 6 kalendar kuni, ya'ni 9-noyabrgacha davom etadi. 2-chorak esa 10-noyabrdan boshlanadi.